Mana videoni bitta ko'ringlar-da. Shu gaplardan keyin 20 ta ajrashishga tayyor bo'lib turgan oila yarashib ketgan. Qoyil lekin. Kim qaraydi unga? Seni otang baquvdiyu nomi. Seni otang ham yaxshi hayotda yashamagan. Sabr qilgandi. Ana shu onang bilan sabr qilib yashagan. Yomon kunlar bo'lmagan deyapsan. Ularni hayoti. Sendan ham yomon, ko'p yomon kun bo'lgan. Ular 90-yillarda hali non yo'q, kun yo'q kunlarni ko'rgan. Seni ko'zingga tashlagan baquvdiyu nomard. Senga yetimlikni ravo ko'rmadi-yu. Sen nimaga ravo ko'rasan yetimlikni bolalarga? Beti yo'q yuzsizlar. Ey baraka topkurlar, internetdagi yolg'on hayotga ishonmanglar. Ajrashib ketib, unaqa bo'lib ketdim, zo'r bo'lib ketdim, mana mashina oldim, unaqa qildim. Yo'q, unaqa hayot yo'q hech qachon. Siz oilangiz bor, siz uchun eringiz o'sha halolingiz. Ertaga ko'chaga chiqqaningizdan keyin sizni ayta bir tekki qilib, quchoqdan quchoqqa o'tib yurganingiz qoladi, xolos. Bu tomondan chiroyli ko'rinaveradi, lekin inson o'z o'zini ich-ichidan his qiladi bu narsani, yolg'izlikni. O'sha sizni halol eringiz, bolalaringiz, oilangizdan boshqa hech kimga sizni keragingiz yo'q. Siz shuni tushunib yeting, qachon tushunib yetasiz? Bu internetdagi ajrashishga targ'ibot videolariga qo'shilib, fikringizni chalg'itmang. Siz gulli oilangiz bor sizni. Bu oilani buzmang hech qachon. Bolalaringiz uchun, shu halol eringiz uchun yashang, oxiri go'zal bo'ladi inshaalloh. Nima deyman endi? Hamma baxtli bo'lsin, o'zlaringni ehtiyot qilinglar.